Hurmatli obunachilar, juda ham arzon naboramiz tayyor bo'ldi. Ko'pchilik klientlarimizga iltimoslariga binoan Qur'oni Karim mashhur suralarining fazilatlari bu kitobimizda yarimi kiril tili o'qilishi, yarimi arabchaga tarjima qilingani va perevodlari bilan berilgan. Mening tajvidli Qur'onim hamda mana Baxtiyor oila Humo Qur'onimiz, Kamalak Qur'onimiz, Muqaddas oylar va mustajob duolar kitobimiz juda ham zo'r viloyatlar hamda shaharlar markazi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Mana shunaqa gold svetda bo'ladi, shunaqa ko'rinishda. Yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun juda ham savobli hamda zo'r nabor inshaalloh. Bemalol yutma berishingiz mumkin. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Akalar, barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kan, Alloh xudolasa, Namangandan qaytyapmiz, radnoylar. Sizlar uchun moshni video qilib, bemalol do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Variant barter hammasidan bor. Keling do'stlar, moshni olayotganda obязательно e'tibor beringlar. Kraskasini ko'pchilik surishtirmayotgan do'stlar. Kraskasini tekshirtirib, oylar do'stlar, keyinchalik o'zlariga foyda bo'ladi. Iloji bo'lsa, materis hammasiga olib kiringlar do'stlar. Mahmudjon sizlar bilan birgalikda ertaga Andijon mashina bozorida xudo xohlasa ko'rishamiz do'stlar. O'zlaringizga ehtiyot qilinglar, kanalga obязательно obuna bo'linglar. Sababi do'stlar 400 mingta bo'lishimizga 2 mingtagina odam qoldi xolos. Bitta videomiz 50 mingta, 40 mingta odam ko'ryapti, lekin obunachilar soni kam do'stlar. Shuning uchun bosinglar gazni. Sizlar uchun men harakatda, sizlar menga bitta poddershka shu kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ysangiz bo'ldi do'stlar. Reklama bo'lsa yozaverasizlar, Mahmudjon nomi sizlar bilan birgalikda akalar. O'zlaringizga ehtiyot qilinglar, birinchi o'rinda sog'liq, qolgan hamma narsa topiladi. Adab kuy ko'rmanglar do'stlar. Hammasi cho'tki bo'ladi. Hamma hali hayot oldinda do'stlar. Addushi, tilim ham almashib ketyapti. O'zlaringiz aytib qilinglar, Addushi yuridasizlar. Namangan norindamiz. 40 km. Aka sotildimi bu? Yashil bo'ldi. Yilichi. 16. 7200 ga do'stlar, 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Mana sizlarga batafsil ma'lumot so'ralmadim. Kraskalar qanaqa? 2010-yil ishlab chiqarilgan kraskalari top toza stalnoy svetda do'stlar. Ko'ringlar, motorlar 1.6 ekan. Petnoy rixtovka ham yo'qmi? Yurgani qancha aka buni? 344 ming yurgan, rixtovkasi bor ekan do'stlar. Mana padraniklarning ham ko'rinishlari. Balonlar aka mana holatlar ko'rinishi, tillarning ko'rinishi, avtomashina salonlari, ichilari linonim qilingan, poligini tashaymiz. Lux salon, torpeda, magnitofon, ichki holat, orqa tomon, patolog qismlari. Stoykalarni ukamaganlarga, mana sizlarga stoykalar holati. Bemalol murojaat qilasizlar akalar. Mana. Aka, motor xadavoy, korobka. Motor xadavoy zo'r. Aha. Korobka zo'r. Kamchiligi yo'q. Qayerdagi mashina? Chortog'ni o'zim nomim. Chortog'ni mashinasi do'stlar, o'zlari nomida egalaridan. 2010 ekan, kraska toza stalnoy svetda 1.6. Mana do'stlar. Pulini qancha deyapsiz? 6300, ozgina kami bor. Mana akalar ko'ringlar choklari. Balonlari 33-yilgacha ekan demoqda. Ko'rayotgan bo'lsizlar. Variantga berasizmi? Naqdga. Barterchi, barter. Bozor qildimi? Bozor qancha qildi? 6000 qilishdi, bermadi. 6000 ga akalar berilmabdi. Telefon nomeringiz? 93lik. 776 5371. Do'stlar, bemalol telefon qilasizlar, 6300 kami bor. Variantga berilmaydi, faqat naqdga ekan, barter ham yo'q, murojaat qilaverasiz. Sog' bo'ling aka. Reklama qilib qo'ying, Murat. Nexia 1, do'stlar, yana bitta stalnoy svet 2007-yil ishlab chiqarilgan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashinaning holati, balonlarimiz aka 14 razmerda ko'rinishlari, stalnoy svetda mashina, xudo xolasa bemalol ekan demoqda. Aka, kraska qanaqa? Kapot kriloda. Kapot kriloda, 1.5 motor. Gazlari bor do'stlar, padraniklarini ko'ringlar holatlarini. Motor xadavoy, korobkalar yaxshimi aka? 24. Bu sitr, chu sitr. Bu sitr yechilganmi, oldi? Bilmaydi do'stlar, shpakulovkalari bor mashinada. Ancha-muncha ko'ryapman azon do'stlar. Endi yurgan so'ramay qo'yaman, sababi ular 2007 linonim qilamiz ekan, poliga bor. Chexol, torpeda, orqa tomon, patolog ko'rinishlari, eshiklarimiz ana holati. Chiqib tushish joylari bemalol kelaverasizlar. Yaxshi, mana do'stlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 4.5 ming kami bor, Cobalt Roll. Oy.
Biz yurttaşlar, Uzbekistan Rossiya tuda abratna avtobus xizmatini tavsiye etamiz. Mashhurlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlar bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Hurmatli vatandoshlar, o'lkamizga bahor fasli kelishi bilan uje hamma qurilishni boshlab yubordi. Mana shunday ekan do'stlar, barcha musofir yurganlarga, O'zbekiston aholasiga do'stlar darvozalarga qiziqish ortib bormoqda. Qo'ligul ustalarimiz Namangandan bo'lmuş ustalar tomonidan yasalgan ajoyib turdagi darvoza xizmatlarini sizlarga taklif qilamiz do'stlar. Ekran turgan nomerlarga murojaat qilib, Mahmudjon kanalidan oldim desangiz do'stlar, mana shunaqangi chiroyli, xushbichim hamda garantiyalik darvozalarni sizlarga taklif qilaman. Abizachalan telefon qo'yinglar, xudo xolasi siz ketganlari bor. Rahmat hammaga. Variantga berasizmi? Barter chaki. Damazga barter. Damazi borlarga do'stlar, barter yo'llari bor, variantga kelisha olmaymiz. Telefon qilaverasizlar. Bozor qildimi buni? Yo'q. To'rt pastli bitta mashinaga. Birinchi, bitta ko'rsatib qo'yaylik. Nasib aka ko'ramiz demoqda. Mana orqa tomondan bollari. Zapaska bor yo'q do'stlar, choklari. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 33'li 277 277 77 53 77 53 53 Dostlar telefon qilamiz. Bemol 2007-yil ishlab chiqarilgan 4500 kami bor demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasiz. 10% kraskasi bor ekan do'stlar. 2015-yil ishlab chiqarilgan Nexi 2. Motorlari akalar Sons gibrid motor, avtomashina ko'ringlar, gazlari bor. O balonlarimiz ham mana sizlarga holati. Motor, xadavoy, korobka yaxshimi, amak? Yurish-turishda kamchilik yo'g'i? Kraskasi qanaqa dedingiz? Moldingni tayda 5-10% bor do'stlar. Salonlarimiz prostoy salon. Aha. 35-yilgacha temir balonlari bor. Orqa bagajda ham bosib qo'ying. Mana ichlarini ham ko'rinishlari do'stlar, holatlari, sidiniya, batalon qismlari, ichki holat va chak chiqib tushish joylari ko'rinishi. Murojaat qilasizlar do'stlar. Ha, ko'rishlar mumkin holat orqa tomon spoilerlari, temir metan, zapas balon, choklari, chap tomonidan ham ko'rinishi choklari do'stlar, pollar ukam deganlarga pol qismlari. Mana sizlarga holat ko'rinishlari. Bo'laveradi. Pulni ham ikam kelishtirib chiroyli qilaman demoqda. Qancha deysiz buni, amak? 6000 kelishtirib beramiz. 6500 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Variantga kelishtiramiz. Neshil puli bor kelishtiramiz. Anaqa ham bo'laveradi. Bank. Nasiyachi nasiya, variant nasiya. Nomeringiz. 93'lik. Aha. 058 1729. Bozor qildimi buni? Qilyapti. Nech pul qildi bermadingiz? Hozir 57 ham bo'lyapti. 5700 ham bo'pti do'stlar, 5500 ham bo'pti, berilmapti. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nomerni yozib oldimi? Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qo'yinglar, o'zlarining egalaridan bank beraman deyapti. 6700 kam bor. 2015 atroflarida kraskalari bor ekan. Murojaat qilinglar. Yana bitta akalar Nexi 2 stalnoy svetda. Balonlari 14 ekan. Tortib qo'yinchi akam. Hey! Do'stlar, 2009 ekan bu. Motorlari 1.6 ekan. Gidravlika, konditsioner ham bor ekan, olib qo'yib takalarimiz do'stlar. Hamma ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashina gazlari bor, holatda gidravlika, spring panel, choklarni ham ko'ringlar. Gaz tomonidan holat yo'q. Bemalol ulkam deyapti. Urush-turishda kamchilik yo'q demoqda. Biz kraskasini so'raymiz. Mana balonlar. Aka, kraska qanaqa? Yuzaki evet tomon. Yurgani chi? 602 ming yurgan do'stlar, 30% u yerda bu yerda kraskalari bor ekan, mana. Ko'ringlar. Holatlari, ko'rinishlari. Ichida do'stlar baraka bo'lyapti, shuning uchun ham boshqa savol bermadim. Men yurish-turishini bir qator tekshirtirib olasizlar. Orqa tomondan ko'rinishi, mashina 2009 ekan. Xo'p. Orqa tomon choklari, akalar, tomonidan ham ko'rinishi choklari. Xo'p. Gazi skoch balon ekan do'stlar. Pollari mana, ko'ringlar holatlarini. Xudolasa bejoyat demoqda mashina. Aha. Aka, puli qancha buni? 4.5 ming, ozgina ekan. Variantga berasizlar? Yo'q, variant.
Barterici. Numarınızı açıp koyun. Aydın ahına gene çiğdi. 93'lük. Aha. 93'lük. 170. 170. 1090. Bazar kımadın bunu? Bazar yendi, böyle yaptı. Böyle orada. Hesabı öyle. 4500 akarken. Bu Türkiye'nin nahtgeyken 2009 yılında başına 600 bin yürüyen. Hani görüşürüz mümkün. Stalnoy Svetli'de esatı otomen. Namangan Norun'damız akılır. Daha 200 lir. Anlaşmıyor açık koyun. 3000 banki inime. 3000 kâme var. Yeli netçi bunu? 98 yılı işler çıkarılgen dostlar. Yine bir tane Nexia 1. Anaslarga pulle 3000 yüküm kâme vardı yaptı. Motorlar tramblör motor. Balonlar Cobalt diska balonu dostlar. Padramiklar ne yam anaslarga korunuşu. Xolatlar. Çoklar ne yam koruyapsalar. 5200 banki var yeçi olaydı. 5200 banki var yeçi olaydı. Motor, hadavoy, korupçi. Motor zor, motor hadavoy yaxşı. Motor zor, hadavoy ortaça. Hadavoy ortaça, motor zor, tutta balonu yangi dostlar. Ha, padramiklar ne yam korunuşu. Bu sitre kanak o sitre? Bu sitreler akalar tuzik. Avtomashina salonlarini ko'rsataman sizlarga. Tuzukmi yechilganmi u aka? Yechilgan, yechilgan. Shunaqing, javon aka, shunaqing. Stokalarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Hamda bitta mo'min ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasiz. Sizlarni ham ko'rinishlari, patolog qismlari yaxshi. Aha. Va balonlar ham to'xtadi. Bosib qo'ying boy aka orqani. 7.5 ming dollarga va 2011. Dokümanlar joy joyda. Motor hadavoylari benzin gaz yuraveradimi? Benzin gaz yuradi. Temir metan dostlar, pollarini mana ko'rishlar mumkin holatlarini, choklarini ukam deganlarga chok qismlari. Xolos ukam behijolat deyapti. Puli? 3000 dan o'tib beramiz, bankiga yetkazib. Bankiga yetkazsa 3000 dan o'tib beramiz, variantga berasizmi? Yo'q, naqdga berib qo'yaylik. Faqat naqdga. Do'stlar, bankda qancha bu? 5200000 qo'ygan tan puli. 500 dollar ekanda, unga yetmaydi. 460. 460 dollar bankda puli bor ekan, qolganini do'stlar ash o'zib olishga gaplashaveramiz. Nomeringiz? 99li. 490 66 37. Bo'ldi, akam bozoringiz bersin. Hop, xo'sh, payma reklamay. Kraskasi qanaqa? Kraska top tozasidan so'raganlarga Nexia 1 mana do'stlar, zakasni 2007-yil ishlab chiqarilgan. Aha, yurgani qancha buni? Luktoizlar ochganmisizlar? Zavodskoy luk ochilganmi? 450 ming yurgan do'stlar, zavodskoy luk ochilgan demoqda. Motor 1.5, konditsionerlari bor do'stlar, gidravlika, antispress, padranik, mana ko'rinishi holatlari, akkumulyatorlarini ham ko'ryapsizlar, bemalol. Motor, hadavoy, korobka qanaqa kim? Hammayog'i jim qo'yilgan. Hammayog'i jim qo'yilgan. Dokumenti ham joy-joyida. Shu bugun bitta. Petnolari chi bormi? Petnosi bor do'stlar, signalizatsiya. Ichlari manaslariga ko'rinishi, linonim, polik, chexol bor do'stlar, ichlarini ham ko'ringlar. Patolog qismlari akalar va stoykalarini ukam deganlarga stoyka holatlari murojaat qilib olib ketaverasiz. Kelishdi. Do'stlar, ana bunaqangi tonirovka qilingan, ichlarini ham ko'rinishi. Variantga ham berasizmi? Qayerdagi mashina o'zi? Chortoqni mashinasi o'rtoqlar variantga ham ukam beraman demoqda. Ana ko'ringlar holatlarini. Choklarini ham ko'rinishi holatlari do'stlar, chap tomondan ko'rinishi. Gazlarimiz, temir, metanimiz bor, 100talik, 20-yil. Aha. Ana sizlarga qozonlarini ham ko'rinishi. Behijolat. Boy aka, puli qancha? 5.5 ming kam bor. Variantga 5 oyga 6 oyga 3000 puli borga top toza do'stlar Nexia 1 bor. 2007 yili ham yurgan ham do'stlar ozroq. Teshirtirib olaverasiz. Bozor qimadim aka buni? Nechi puli bermaysiz? 4700 puli. Nomeringiz? 93li. 402 88 37. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2009 Sons Tramblor motor do'stlar. Gidravlikalari bor, gazlari bor avtomashina, stalnoy svetli. Mana yon tomonlarini ko'rinishlari holati. Kraska qanaqa aka? Kraska. Asvijit bo'lgan do'stlar, balonlarimiz sanaslarga holat ko'rinishi. Motor, hadavoy, korobkalar yurgani qancha? 495. Aka, 495 ming yurgan. Oldorqa yaxshimi aka, u sitrlari? Qayerdagi mashina? 2-chi kun turib.
Üç korgan. Lüks oldu. Hımız yok. Hadi görürler. Araflar. Burada. Bana dostlar görürler. Riyazlara bor. Badraniklar ya biz ekline korsatıp koyarsalar ya bir kator. Buradın öyle korobaslar. 2009 murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Orqa tomonlar temir metan choklari do'stlar. Bu tomondan pol qismlari, ko'rinishlari, holatlari murojaat qilasizlar. Aka puli qancha buni? 1700. Variantga berasizmi? Bartirchi. Bankga beramiz. Bankga beramiz. To'rdi pastda naqdgachi. Do'stlar, to'lka naqdga 4700 kami bor. Yurgan qancha dedingiz? 495. Nomeringiz aytdi aka. 93lik. Aha. 584-0090. Bazar qildimi buni? Bo'lyapti. Xo'p, sog' bo'ling. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2010 kraskasi 30% bor. Motor sons gibrid. Akalar, gidravlikalari bor. Mana holatlari. Aka, oldi orqa yon boshlar qanaqa? Yechilmaganmi sitrlari? Oldan yengil bo'lgan. Dokumentlari joy-joyda. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Balonlarimiz 15 razmer do'stlar, dokumentlari joy-joyda, yurishtirishda kamchiliklar yo'q. Ichlarini ham anasada ko'rinishi, stokarning holati yaxshi. Patolog qismlari ham holati. Prostoy salon do'stlar, tonirovka qilingan. Ichlari mana. Bemalol murojaat qila olasizlar. Yaxshi. Bosib qo'ying aka orqa. Mana do'stlar, orqa tomondan ko'rinishi, choklari, temir gazlari bor. Pollari ukam deganlarga mana 100 billarni kabellarga tushiramiz. Pulu aka 5800 dan tushiramiz. Varianti shu varianti. Variantiga bank. 5800 akalar ham bor, variant emas, bank ukam telefonlashamiz demoqda. Bo'laveradi, telefon qilaverasizlar akalar. Bozor qildimi buni? 4-sutaga. Nomeringiz 33li 569-9006. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2009 kraska qanaqa? Mayda chuyda u yerda bu yerda bor, suvaklari butun 2009-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Balonlari ko'rayotgan bo'lsangiz 14 tonirovka qilingan stalnoy svetda. Motor aka 1.6 ekan. Yurgani qancha edi aka? 190 000 yurgan. Mana aka ko'rdinglar, o'zlarini halol ekan deyapti. Motor, xadavoy, korobka. Kamchiligi yo'q. Temir gaz. Temir gaz kamchiligi yo'q. Temir gaz o'rtoqlar, tonirovka, prostoy salon hujjatlari o'zlarining nomida. Ichlarini ham mana ko'ryapsizlar holatlarini, patolog qismlarini do'stlar va ko'ringlar stoykalarini. Bemalol murojaat qilasizlar. Bo'ldi aka. Qayerdiki mashina? Namangan shahardan ekan do'stlar. Ko'rishlar mumkin holatlari. Xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib ukam beraman demoqda. Choklarini ukam deganlarga, chok qismlarini ham ko'rinishlari do'stlar. Gazlari temir, metan. Aha, zapaska, damkrat, pollarimiz do'stlar, choklari va holati. Puli boy aka. Do'stlar, 5500 kami bor. Murojaat qilib olib ketamiz. Variantga berasizmi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga agar gaplashamiz, variantga kelisha olmaymiz. Nomeringiz? 93li. 93li? 496. Aha. 0989. Bozor qancha qildi buni? Hozir 47 qilib turibdi shu yerda. Aka, sog' bo'ling. Radnoylar telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Qancha? Sapa cho'klarida bor ekan kraska. Bir qator tekshirtirib olaverasizlar. 2006 GC svetda do'stlar, yana bitta Nexia bir. Ko'ringlar mashinaning holati. Xo'p, balonlar akalar, balonlari bir qator. Balonlarimiz 14 razmerda ekan. Xo'p, oldilari qani, nima deyapti? Chopa, chom, 1.5 motor gidravlikalari bor. Mana holatlari ko'rinishlari, gazlari bor. Padranikalari ham ko'rasizlar. Bu svetrlari holati. Bu holatlarni ham ko'ringlar. Yaxshi, pulini ham hozir so'rayman, tamom ma'lumot. Aka, motor, xadavoy, korobka oladigan, minadigan. Qayerdiki bu? Jidagapani. Rasxodlari yo'q, xudo xolos aka. Jidagapaniki, oladi, kam minadi demoqda. Mana, ko'ringlar,
Hamda bu tomondan dostlar chiqib tushish joylarini ko'rinishi, sidiniy chexollar, patolog qismlari, orqa tomon. Yaxshi. Xo'p, ko'ringlar. Temir metan. Orqa tomon do'stlar, foster, monster ko'rish mumkin holatlar. Tomondan ham chap qismlari, chap tomondan chap qismlari, pollari, qozonlar. Pulini ech pul aka buni. 5000 kam bor. 5000 kam bor. Variantga berasizmi? Necha pul bor edi? Necha joyga? Bankga beramiz aka. Bozor qildim bunaki. Nomeringiz? 97-591-35-33. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz. Xohlagan variantga, xohlagan naqdga. Do'stlar, GM'da taqir tuquridan ko'ra bitta eski inamarka yaxshi deb kommentariya ham portlatinglar. Honda. Aka, bu Honda nima degani? Ha? Honda Accord do'stlar, saka diskalar bilan yili nechchi buni? Boyaki yili nechchi? 2008. Kraskalari qanaqa? Oho, tonirovka betoni va ruxsati bormi? Charchamayapsizmi aka? Sog'ingiz yaxshimi? Ruxsatlari bor do'stlar, Honda Accord ichlari, sidinya chexollarimiz, koja, avtomat korobka, ichlarini ko'ringlar akajonlarim, nima deyapti, dedi-yu, tashkentliklar. Keraverasizlar, xo'p. Bu mununi bossa, tak. Aka, oldi orqani ochaylikchi bitta. Texnik holat qanaqa aka? Texnik holat go'zal. Zapchaslari qanaqa? Muammo bo'lsa? Xudo xolasa texnik holatlari go'zal do'stlar, zapchaslari muammo emas. Ichlarini ko'ringlar birodarlar. Metallar o'rnatib qo'ygan do'stlar. Ana sizlarga avtomashinaning holati. Zapas balon, pol, damkrat, kluch, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Narxini qancha deyapsiz? 12000 deyapsiz. Do'stlar, 12500 kami bor ekan. Variantga barteriga kelishaveramiz. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Yurish turishda umuman kamchilik yo'q, ha? Bozor qilmadim aka buni. Bittadan qilishdi, 11 qilishdi. 11 ga berilmayapti. Telefon nomeringiz aka? 88. 88lik. 989. 1988. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Honda Accord'dan bitta sezdiraman. Lasetti'ni puliga do'stlar, inamarka. Qaysi modelmi? Mondan boshlaylik. Nechchi, 13 mi? Kraskachi. Kraskasi top toza 2013 Malibu 1 do'stlar. 4.7 balon, 8 diska, kojani chexol, katori Gucci nazivaytsa. Balonlarimiz mana sizlarga holati. Aka, probegi qancha? 143 000 yurgan. Afishkalarimiz, agar ko'tarib tushirgich, chexollar, kojani, stoyka, tapetka, monitorchalari va bar o'rta tomonda ichlarini ham ko'rinish holatlari. Dokumenti joy-joyda. Yurish turishlari qanaqa aka? Texnik holat. Gazi bormi? 4-chi pokoleniya gazlari bor. 4-chi pokoleniya gazlari bor, hech qanaqa rasxod pasxodlari yo'q do'stlar. Mana sizlarga avtomashina. Ko'raverasizlar. Malibu 2013 tozasidan. Hop, orqalarini ham bitta ko'rsatayman sizlarga. Istarasini ko'raylikchi deganlarga mana aka istarachalar bemalol murojaat qilaverasizlar. Yaxshi. Aka, puli qancha buni? Mana aka, orqa bagajlari, temir gazlarimiz bor, pollarini ko'ringlar, zapaska holati. Narxi 15 deyapmiz-ku.